Uzoq yaqindan bizani kuzatib borayotgan shaxsan O'zbekiston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, dunyoni turli-turli burchaklaridan kuzatib borayotgan yaqin jigarlar, assalomu alaykum. Tuzumsizlar, xonadonlar obodmi, charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? Hop, kirib kelgan hayit ayyomimiz muborak bo'lsin hammamizga. Joninglar sog' bo'lsin, o'zinglarni ehtiyot qilasizlarmi shu kunlarda. Hop, yaqinda biza bugun Qoraqamich Kaptar bozoriga qarab tashrif buyurdik. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, поддержка bo'lamiz yaqinda. Hammaga rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Bugungi syomkamiz juda uzoqroq chiqadi. Hop, hammasini ko'rib, oxirigacha ko'rishinglarni iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Hammaga rahmat. Boshladi Kaptar ishqibozlar uchun. Mana albatta do'qchubiylar bor mana. Yaqinda novvotlar 700 ming so'mdan deyishyapti mana. Aka ukalar. 700 ming so'mdan ko'rib o'zinglar baho berasizlar mana. Подсетка lar mana. Xohlasanglar bu yoqda ham bor mana. Bu yoqda ham bor mana. Kaptar ishqibozlar uchun do'qchubiylar. Nechi puldan bular aka? 100 dollarmi? 100 dollardan ekan mana bular. Ko'ringlar mana. Olasanglar mana bu yerda ham bor mana. Yuz dollardan ekan mana. Xohlanglar mana buni olasizlar. Olasanglar mana buni olasizlar mana. Tanlov o'zinglarda mana. Har qanaqasi bor mana. Endi mana o'zinglar ham ko'ryapsizlar, otini aytib o'tirmayman. Chunki tezroq, uzoqroq vaqt olishimiz, ulgurishimiz kerak. O'shaning uchun mana ko'rganinglardek mana shu kaptarlar 100 dollar turibdi. Xohlovchilar bo'lsa, hozir nomerini so'rab ko'raman, mabodo berishsa, telefon qilib gaplashsanglar bo'ladi. 100, 200, 300 dollar ekan mana yaqinda mana mashular. Juk mana, mana bu chindimi? Mana bu ro'yan mana shunaqa narx ekan mana. 100, 200, 300. Mana bitta ham bor mana. Jigarli. Nechi puldan salom alaykum. Puli nechi pul? Hammasi, hammasi. Nechi puldan nechi pulgacha? 1 milliondan 3 milliongacha bor ekan mana. Yaqinda 1 milliondan 3 milliongacha bo'lgan kaptarlar mana. Do'qchubiyli. Hop, tumshug'ini ham ko'ryapsizlar. Kichkina kichkina tumshuq. Olasanglar mana bu yerda ham bor mana. Oqla bor. Chinni, juk, hammasidan bor mana yaqinda. Mana yaqinda oqli, gulbodomli. Sherxo'z 200 dollardan deyishyapti donasini. Donasini 200 dollardan deyishyapti yaqinda. Salom alaykum. Ha, mana ham bor ekan mana yaqinda 100 dollar deyishyapti. Donasini 100 dollar deyishyapti mana ko'ringlar. Do'qchubiylarning haqiqatlari mana. Bu yoqda ham bor mana. Chinnilar mana. Yaqinda ko'rayotgan yerda mana. Aniq tiniq qilib olib beryapman, xudo xolasa. Aka ukalar mana buni 1 million deyishyapti mana yaqinda donasi 1 million so'mdan ekan. Mana ko'ringlar. Yoqsa masalan o'zinglarning izohlarni qoldirsanglar ham bo'ladi yaqinda. Nomer bermaymiz deyishyapti lekin jigarli. Nomer bezovta qilib Ana hidlashishadi deyishyapti, shuning uchun. Endi kimdirlar beradi, kimdirlar bermaydi, o'zinglar ham bilasizlar. Rahmat. Salom. Nechi puldan ekan donasi? Ko'ringlar, mana bularni ham egalari yo'q ekan lekin hozir. Iloji boricha hozir nechi pulligini bilamiz buni. Mana ko'rayotganinglarda mana. Naraga mana bunisi tez narga o'xshayapti. Chublari ham zo'r. Bularni yaqinda $200 deyishyapti donasini. $200 ga arziydimi? O'zinglarni bundoq izohinglarni ham qoldirasizlar yaqinda. Katta ishbozlik uchun mana variantda endi o'zligi bilishadi-yu, masalan, ajratishni bilishadi yaxshi. Bu yoqda ham bor mana. Voy, mana turishini qaranglar, turuv boshqacha ekan lekin bo'ladi. Stoyka ham zo'r ekan lekin. Katta. Donasi salom. Nechi pullar? 2 million. 2 milliondan qo'lga olib ko'rsataman deyaptilar. 2 milliondan deyaptilar mana. Mana ko'ryapsan. Hamma narsasi qomatlari joyida mana. 2 milliondan tanlab olish kerak. Mana. Zo'r. Rahmat. Bitta ham bor mana. Chubati, do'qchubi, chubati, chubati degan hammasi bor. 850 mingdan olishibdi mana mashina. Olinibdi bular 850 mingdan. Salom alaykum. Sochlar nechi pul ekan? $100 dan sotishyapti mana sochlarni. $100. Salom alaykum. Nechi puldan ekan donasi? $200 dan. Cho'karli $200 dan deyishyapti mana cho'karlarni. Ko'ringlar mana. Cho'karli $200 dan. Patini beramiz, patini. 800 ming qotdi. Ash qorani 800 mingdan o'tgan ekanlar. Mana ikkalasi nechi puldan? Bular ham shunaqa narxmi aka? Mana ikkalasi. Bular ham mana ma'miladan, cho'karlardan mana. Bir xil cho'karlar narxi bilan. Yoni ham ko'ramiz yaqinda. O'rninglar olib kelsalar. Mana yaqinda. Parasi 4 million ekan mana. Bu nima deyilardi? Bu cho'karmi bular? Ha, ma'lum, cho'kmani shunaqa hammasi. Tamam, chinnilar nechi puldan? Novot chinnili. Qora chinnilar? Novot chinnili. Mana ikkalasi pari. 4 million so'rayapmiz. 4 million ekan, Mana mana ikkita o'zi 1 oqli. million. Mana buni o'zi 1 million, ha? Ha, 1 million. Mana bu novot 1 million ekan mana. Yaqinda. Mana ko'ryapsizlar mana. Para-parasi bilan bitta dona alohida bor ekan. Rahmat. Bu yoqdan endi sekin mana jaydarilarga keldim mana. Aqlli. Jaydarilarni ham ko'rib chiqamiz. Salom. Nechi puldan ekan kaptarlar? Ha, sizniki emas bu. Qopqonlarning egalari yo'q ekan. Oqlarni ko'ringlar. Mana oqlar. Nechi puldan? 1 milliondan beraveraman. 1 milliondan berib yuboryaptilar mana oqlarni. Patsetga Dollarga tushsa hammasi qochib ketadi. 1 million so'mdan. 1 milliondan katta ishqibozlar mana tushunadi. 1 milliondan arziydimi? Sizlar olgan bo'lasizlarmi mana yozib O'zinglarning izohlarni qoldirsanglar, Xudo xohlasa nur ustiga a'lo nur bo'lardi mana. 1 milliondan deyishyapti kaptarlarni. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizdanmi? Nechi puldan qopqonlar? Qopqon jupli. Qoraqalpoq 300. Mana bu 150 yoshroq. Bu 100. Mana mana bu 100, 300, 150 mana mana bu. Shunaqa narxdan bo'layotgan ekan mana hozirgi kunda. Mana bu qoralar ham bor ekan. Qoralar mana. Kimdan bu? Egasi yo'q ekan mana yaqinda. Egalari yo'q. Mayli, uni ko'rib qo'yaveringlar kaptarlarni. Nechi puldan olib kelyapmilar? 700 mingdan 100 minggacha. 700 mingdan 100 minggacha bo'lgan kaptarlar. 700 ming so'mdan donasi deyishyapti mana. Qopqonlarni. 700 ming so'mdan. Kaptarlar bor ekan mana. 150 ming yetmagan gulbadon. Gulsarni ish pul aka? Sari oldi yoki? Ha, olindimi? Olinibdi gulsar. Bularchi bular serelli. Sening parini 400 ming so'rab. 400 ming so'm. Pari. Pari 400 ming so'm. Ha? Mana yaqinda. Mana olishyapti mana akalar. Aka nechi pul deyishyapti buni? 150 ming deyapti, o'ynab uchadi deyapti. O'ynab uchar ekan mana yaqinda. Akalar olishyapti. Bu narmi modami bu? Nar ekan. Nar ekan, a? Nar. Modasi bormi sizda? Shuni? Uyda bor, shunga parlayman. Ha, parlamoqchi. O'ynab uchadi deyishyapti, mana akalarga aytishibdi, olishyapti. Aka, Alloh savdingizni bersin. Hop, rahmat. Ayomlaring bilan. Rahmat o'zingizni ham. Mana chinnili, qora qopqon chinnili mana. 1,5 million ekan pari. Pari 1,5 million. Yomon emas. 1,5 million so'm. Mana bitta ham bor mana yaqinda. Har xilidan bor ekan mana qopqon, chinni, mana bitta mana. Bunaqasi bor. Buni nechi puldan donasi? 100 mingdan. Mana cho'kar. Ha, uni egasi yo'q. Assalomu alaykum. Qopqon chinnilar nechi puldan aka? 100 mingdan tanlab olishga mana. 100 ming so'mdan tanlab olishga yaqinda. Bu o'zingiz uchirasizmi buni? Ha, yosh, yosh, yosh. Ha, uchirmas ekanlar. Ha, dishqivozli bo'lsa agar dishqivozlarga mana dula bor ekan mana yaqinda. Dula nechi pullar? Jupi 100 ming so'm ekan mana. Jupi 100 ming so'm. Salom alaykum. Ulan nechi pul ekan bular? 1 million 100 dollar. Ha, uddi cho'karlarchi? 150 dollar. Mana bu oq 100 dollar, mana bular uddilarni nechi pul deysiz parisi? 100 ming 50 dollar. Rahmat. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan donasi? 150 ming, 100 ming. 150 ming, 100 mingdan mana. Yaqinda. Katta ishqibozlar bo'lsa, mana ko'rib o'zinglar baho berasizlar. Mana bitta ham bor mana. Bu yoqda ham bor mana. Bu yoqdagilaringiz nechi puldan? 100 ming so'mdan mana yaqinda tanlab olish kerak. Mana bitta ham zo'r turibdi mana. Bolalar yaxshi. Rahmat. Soch ham shunaqa ekan mana. Men Gulsar deb o'ylaman, soch ekan bu. Qora soch. Rahmat. Dula bor mana. Chiroyli chiroyli dula ekan mana. Ko'ringlar mana. Dula nechi puldan? Uddi. 200 ming so'mdan. Olsammi? Nechi puldan ishyapti? Nechi pul olsam? Soch, oq, qora soch. Nechi pul olgan? Nechi pul ols? Nechi mana narxi? Olishayotgan ekan, cho'ti savdo qilishyapti. Bilmadim. Oh, mana zo'rlariga keldim lekin. Aka ukalar yaqinlar. Gulsarlar nechi pul ekan? 300 ming so'mdan mana gulsarlar. Mana sochmi gulsarmi bu ham? Soch, qora soch. 300 ming so'mdan mana tanlab olishga qolinglar uni, qolinglar buni, mana farqi yo'q. Bitta ham bor mana qora qopqon bor. O'zimizni bilgan qopqonlar mana. Mana yaqinlar ko'rayotganinglardek shunaqa narxlarda. Qopqonlar nechi pul ekan? Qopqonlar 500 ming, 600 mingdan ekan qopqonlar mana. Ko'rayotganinglardek 500 ming, 600 ming so'm. Qoralar bor ekan mana. Qoralar. Mana yaqin jigarlar shunaqa narxlar. Hozir narxini aytaman sizlarga. Oldin ko'rib olinglar mana qoralar. Nechi puldan ekan aka? Kaftali. Ha, bo'ldi. Mana ham 50 dollar, mana 200 dollar ekan qoralar. 200 dollardan shu qoralar. Dula bor. Har xilidan bor. Nechi puldan ekan aka kaftali? Donasi nechi puldan deyman? 100 mingdan. 100 ming so'mdan. $400 dollar ekan muomala yaqinda. $400 dollar deyishyapti kattalarni. $400 ming so'mdan. Yoqqan bo'lsa, xohlasa izohlarni yana qoldirasizlar yaqinda. Ha, qoralar bor ekan mana. Sizdan. Egalari yo'q ekan yaqinda bularni. Egasi boridan olamiz. Voh mana zo'rlariga keldim lekin yaqinda. Ko'ringlar. Nechi puldan ekan? Donasi? Qara 1,5 million ekan mana yaqinda. Patsetga ko'paytirsanglar bo'ladi mana 1,5 million. Salom. Siz suvsiz? Ha, kevonmi? Nechi puldan bular? O'ziga qarab bular o'g'lim mana. Qo'yini bor, uchta bormi, so'chi. Aha, 150 ming dollar. 150 ming dollar. Yaxshi. Oqqonlar bor, patlarlar bor, mana, cho'lkarlar bor. Qorapat, o'z qopqonlardan. Aha. Qopqonlardan. Nechi pul deyapsiz buni? 200 dollar. 200 deyapsiz. Uchadimi, qancha uchadi bu? Bu o'yinlar 4 ta 5 ta uradi, 2 soat soat yuradi kaptarlar bilan barobar. 2 soat, soat yuradi kaptarlar bilan. Ha. Shunday yaxshi. Mana cho'lkarlar bor, cho'lkarlar bor. Cho'lkarlar. Cho'karlar. Ana chiroyli kaptarlar. Nechi puldan bular? Bular 300 dan dollar. Uchadimi bular? Ha, cho'lkarlar uchadi, o'ynaydi. Uchib o'ynaydigan. Ha. Mana taklarlar bor. Gladkilar bor mana. Mana gladkilar. Hozir, mana. Ha. Gladki cho'lkarlar. Nechi pul bu? 300 ming. 300 ming. Ha, 300 ming. Uchadigan kaptarlarni ko'rsatyaptilar sizlarga yaqinlar. Dula bor mana. Mana oq qudurlar bular. Oq qudurlar. Nechi puldan bu? Bu 200 ming dollar oq qudurlar. 200 ming so'm. O'yini bor. 4 ta 5 ta uradi. 4 ta 5 ta uradi. Ha. Nar, nar, nar. 4 ta 5 ta uradi. Pokistonlar bor, Uddular bor. Pokistonlar bor deyaptilar mana. Ko'ramiz hozir. Mana mana mana. Taklarlar. Taklarlar. Ha. Bu nechi pul bular taklarlar? 150 ming taklarlar. 150 ming so'm taklar. Ha. Chubatisi bor. Chubati, ha. Cho'lkarlar. Yaxshi. Uchadigan. Yaxshi, yaxshi. Uchib o'ynaydi bular? Uchib o'ynaydimi bular? Uchib o'ynaydi, podsetka emas bular. Podsetka emas, ha. Podsetka emas. Bular hammasi uchadigan kaptarlar. Hammasi. Uchib o'ynaydigan kaptarlar. Turkmenlar bor, gavnoshka turkmenlar. Mana mana shu ko'rsataman mana. Bular turkmenlar, gavnoshka turkmenlar. Turkman, turkmen, ha, turkmen ekan bular. Bu nechi puldan bular galanoshkalar? Turkmenlar 100 mingdan, turkmenlar. 100 mingdan. Mana Pokistonlar, Eronlar bor mana. Pokiston, Eron har xilidan bor ekan mana yaqinlar. Ha, Gulbadamlar bor. Gulbadomni ham ko'ringlar mana. Mana. Apalar, kallalar kelishgan chiroyli. Hammasi zo'r katta. Rahmat. Ha, Baxtiyor akamni olib qo'y, Baxtiyor aka. Ha, ovonman, ovonman. Baxtiyor akam qarab qo'ying, mahramni ham olinglar. Mana kaptarlarni olinglar. Bular hammasi hammasiga salom bolalarga, kaptarvozlarga, o'zbekistonliklarga, hamma rossiyadagilarga. Kelishsin, salom alaykum. Rahmat, rahmat. Kim bor mana yaqinlar? Salom alaykum. Nechi puldan? 150 ming, 100 ming mana. Qopqonlar mana. Olasanglar mana bu yoqda ham bor mana. Mana yaqinlar. Mana. 150 ming, 100 mingdan tanlab olishga deyishyapti. Rahmat aka. O'tib keting. Yaqinlar hozir mana sizlarga zo'rlarni ko'rsataman hozir. Salom. Nechi puldan ekan kaptarlar? 300 ming. Donasi 300 ming. Donasi 300 ming so'mdan mana. Mana ko'ringlar. 300 ming so'mdan deyishyapti. Rahmat. Mana bitta mana Pavlilla ham chiqibdi mana yaqinda. Pavlilla. Bunaqasi bor. Mamiladan bor mana. Mana bunaqalari bor mana. Pavlilla nechi puldan ekan? Parasi 350 ming ekan. Bo'ldi ukam, bo'ldi. Bo'ldi. Pavlillani 350 ming deyishyapti parini. Odam qaysi bo'ladi? Mana buni ham ko'ringlar. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? Ha, egalari kelmadi bularni. Ko'rib qo'yaveringlar mana. Sizdanmi bu? Bular nechi puldan bular donasi? Parasi 2,5 million bo'ladigan. Parasi 2,5 milliondan. Gulbodomlar shunaqa narx bo'layotgan ekan mana. Qo'lga olib ko'rsataman deyaptilar mana. Modasi. Moda mana. Mana. Nari bu. Bular moda. Moda mana. Nari bu. Nari. Oq para. Bu aka so'raganlarga nomer berib yubora olamizmi? Bemalol aka. Mana ukalar nar mana. Xohlovchilar bo'lsa mana mana shu kaptarlarni egalarining nomeri bor. Nechi nomeringiz? 93lik. 93lik 124 124 48 44. 48 44 ismingiz nima edi? Turg'unboy aka mana. Telefon qilsanglar mana mana shu kaptarlarni ko'rib gaplashib olsanglar bo'ladi. Rahmat Turg'un aka. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan kaptarlar? 100 ming so'mdan kaptarlar. Cho'karlar. Bolalari nechi puldan? Bolalari 50 mingdan, mamlari 50 ming. Ha. Bolalari 50 ming. 50 mingdan cho'kari bolasi. Yaxshi o'yinchi zot. O'yinchi zotli ekan. Qancha uchadi aka bular? 2 soat indamay uchadi. 2 soat indamay uchadigan kaptarlar. Salom alaykum. Bu qoralar nechi puldan ekan? Parimi? Ha, 200 ming pari. 200 ming so'm pari. Mana bu oq bilan anaqachi, uddicha mana piskulli. 100 mingdan. 100 ming so'mdan. Rahmat. Hormayli. Oqlar nechi puldan ekan, kimniki? 150 ming, 200 ming donasi. 150 ming, 200 mingdan ekan mana donasi yaqinlar oqlar. Uchadimi bu? Uchadimi? Qancha uchadi? 3-4 soat uchadi deyishyapti akalar. Ko'ringlar mana, mana ham ko'ringlar mana. Rahmat. Salom. Sochlar nechi puldan ekan? Kim biladi? Ha? Nomlarni ham ko'ringlar yaqinlar. Qo'llar bor ekan. Nechi puldan aka donasi bilan? 200 mingdan boshlayman. 200 mingdan nechi pulgacha? 200 mingdan 50 dollargacha bo'lgan kaptarlar mana bular. Yon siznikimi? Bu yerda nechi puldan nechi pulgacha? 200 mingdan 600 minggacha. 200 mingdan 600 minggacha bo'lgan kaptarlar muomala. Oqqi ham ko'ringlar mana. Oqqi mana. Assalom. Qora sizdanmi? Nechi pul? 200 ming? 200 ming so'mdan ekan donasi. Gulsar. Hammasi gulsarmi buni? Gulsarlar mana. Bunaqasini ham ko'rdingmi? Rahmat aka. Bozoringlar. Assalomu alaykum. Duxchubiylar nechi puldan aka? 500 ming so'mdan deyapman. 500 ming so'mdan deyapsiz. Ha. Patsetka bular? Adashmasam. Nar, Yo, patsetkami bular? patsetka uchirilmaydi. 3 million kapital patsetka. Gulbodom moda Gulbodon moda nechi pul moda? 800 ming so'm. 800 ming so'm. A bularchi mana bular? Mana tasmani peskun tasmani 100 ming so'mdan deyapman. Tasmanlar 100 ming so'mdan. Tasma. Seren tasma 100 ming so'mdan. Peskun shu. Mana bularga bir O'zbekcha chindan berasiz. Mana bular zo'r ekan lekin. Mana ikkalasi parmi? Nar bular chindan uchalovi nar. Ha, narlami? Modasi yo'q. Modasi yo'q. Ha. Mana shu ko'rayotganinglarda mana shunaqa narxlarda. Rahmat aka. Hop, rahmat. Mana bularni ham ko'ringlar. Oq borlarni ham. Mana bunisidan bor. Assalomu alaykum. Nechi puldan aka? Nechi puldan aka bular? Nechi puldan deyman? 50 dollardan 100 dollargacha bo'lgan qushlar mana. Ko'rayotganinglarda mana. Har qanaqasi bor mana. Oq, qora, chinni masalan. Mana tem bor mana. Tumshuqni ham bir ahamiyat berasizlar mana. Rahmat. Bu qoralaringiz nechi puldan? Gulsarlar. Gulsarlar nechi puldan? 200 ming so'mdan. 200 ming so'mdan mana yaqinlar. Rahmat. Hop. Mana uni ham bir ko'ramiz sizlar bilan. Sizlar bilan ko'ramiz mana bularni ham. Assalomu alaykum. Qora, oq nechi pul? Gulbodon moda nechi pul? Ha? 150 mingga oldingiz. Juklachi? Bular sotyapman 50 mingdan. 50 mingdan. 50 mingdan mana o'yinchi deyaptilar. Rahmat aka. Ko'rib turaman hozir. Antiqa qushlarmi? Ha, antiqa qushlar. Mana shu akalar ham mana kuzatishadi. Kuzatishda davom etadi. Shu akalar ham mana uyalishdi sal, lekin. Mana so'tchi ham ko'ringlar. Salom. Mana so'tchi ko'ringlar. So'tchi nechi pul ekan? Aka, so'tchi nechi pul? 450 dollar? Ha, 50 dollar. 50 dollar ekan mana yaqinda. 50 dollar deyishyapti. Rahmat. Bitta ham bor mana. Aka, salom. Nechi pul ekan kaptarlar? Juk nechi pul juk? Ha. 400 ming? 400 ming. Mana qopqonlarchi? 300 mingdan qopqonlar. Bu o'zingiznikimi bu? Yo, uchirasizlarmi? Qancha uchadi? Ha, patsetka. Ha. O'shani so'ramoqchi edim, patsetka. Bu yoqdagilar nechi puldan? Fiskulli. Nechi puldan deyman? Qaysi? Piskulli nechi pul? Ani взрослый si nechi pul? Взрослый ikkalasidan. Hop, nechi pul bular? Donasi. Mingdan oldim. 100 mingdan. Piskullachi? Piskullar mayli ikkalasini 100 ming bering. Lekin abrez chiqadi bular, yolg'on gapirmayman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Onasini sotyapmiz, zo'r yo'q. Qo'ling maza qilasiz. Rahmat aka. Sizdanmi aka? Salom. Mana bitta ham ko'ringlar, mana har qanaqasi bor ekan. Jigarlar, mana buni ham bitta baho berasizlar mana. Ya bunaqalari ham chiqqan-da bozorga mana. Do'qchubiylarni ko'rdinglar, endi bunaqalarni ham ko'rib qo'yinglar mana. Assalomu alaykum. 5 million ekan. Egalari yo'q. Egalari bor joydan olamiz. Gulsarlar bor ekan mana yaqinda. Galanoshka. Mana gulsarlar. Sizdanmi? Nechi puldan deyishdi? Hozir kelishayotgan ekan gulsarlarning egasi. Parasi 400, donasi 300 ekan yaqinda mana. Am cho'karchi. 100 ming so'mdan cho'kar. Rahmat. Bular bor ekan yaqinda 300 ming deyishyapti mana parini. Ming so'm. Rahmat. Nechi puldan ekan kaptarlar? 1 milliondan 500 mingdan 1 milliongacha bo'lgan kaptarlar mana yaqinda. Mana bular boshqacha ekan a. Ertalab 500 mingga bermadim. Hozir o'sha narxga beraman. 500 ming deyishyapti ham cho'kar. Yolg'on gapirolmayman-da. To'g'risini aytib qo'ydim. 500 ming. Qoralar nechi puldan ekan? Qoralar? Qaysini? Qoralar yukli. Buni 800 ming so'm deyapmiz, kelishtirib. Donasi? Donasimi? Parasi. Para 800 ming. Cho'karlarchi? Ha, ha. O'zimiz ham oling-da. Bunisini 1,5 million deyapmiz. Bunisini o'zimiz sotib oldik. Rahmat. Otaxon hisob o'qiyveramiz edi. Yosh qariga qaramaydi. Qayerdan siz aka? Angrendan. Angrendan. Oladiganlar bo'lsa murojaat qilsin. Yaxshi yaxshi kaptarlar. Nomeringizni berib yuboramizmi? Mayli. Nechi nomeringiz? 94lik. Hop. 415. Aha. 25. Aha. 78. 25 78. Uyda ham bormi aka? Bor, bor, zo'rlari bor. Zo'rlar, san, no, qo'lingizdan. Qaysi birini bersiz aka? Cho'karlar bor ekan mana. Uddula bor. A, qora uddumani? Ha? Qora uddumani? Yo'q, mayla. Ha, mayli. Qora mayli, ha. Bunimi? Oladigan ayting. Mana jigarlar. Mana ham sizlarmi bular? Jigarlar mana shu odamniki ekan. Jigarlar Xudo xolisa iloji boricha hammasini olishga harakat qilyapman. Qo'ldan kelgancha poddeshka qilamiz yaqinlar. Qo'llarni oldim. Mana bitta yana bir ikkita qopqonlar bor, shularni ham olib bersam sizlarga, shu bilan obzor yakunlaymiz yaqinlar. Buni mana bularni ham ko'rib qo'yinglar, mana qafas so'radiganlar. Tam keyin mana bunaqa don idishlar bor mana. Don idishlar nechi pullar? 35 ming? 35 mingdan ekan. A mana idishlarchi? 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan mana tanlab olishga mana. Qolinglar buni, qolinglar buni, mana farqi. 100 ming. Hozir mana bitta oxirigacha boramiz, shu bilan Shunga tayyor. Mana yaqinda sun'iy tuxum. Nechi pul ekan bu? Jup 15 ming. Jup 15 ming so'm. Bu nima? Ani o'rniga o'rin qo'yib qo'yadi-ya. Sun'iy tuxum mana. Yaqinda plastmassadan yasalgan mana. Anaqa qo'lasanglar, anaqa idishlar ham bor ekan mana. Don idish. Zo'rlari chiqibdi lekin. Ha? Ha, suv idishi? Ha, donniki mana ekan. Mana yaqinda. Donish. Har xili bor mana. Ko'rayotganinglardek. Mana yaqinda mana bitta ham cho'karlar bor. Shu bilan yakunlayman. Mana shu oxirgi so'nggi bekat bo'ladi. Cho'kar. Nechi puldan aka? Salom alaykum. Ha. Bari 250 ming. Bari 250 ming so'mdan mana cho'karlar. Bularcha bilan dumuqorinlar, vakillar. Siren nechi pul? Mana 400 ming pari, 300 ming pari. 300 ming, 400 ming. 300 ming, 400 ming mana. Yaqinlar qarindoshlar mana qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab поддержка da bo'lamiz mana. Qora qamichni qo'ldan kelgancha mana uzoqroq olib berdim sizlarga. Поддержка qilib yuborsanglar, Xudo xolisi nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Yaqinlar hammaga rahmat. Joninglar sog' bo'lsin, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Yana bir marta aytib o'taman, hayit ayyominglar muborak bo'lsin. Hammaga rahmat.